Bu dunyoda mehr oqibat ustun. Musofir yurtlarda yurganing uchun. Marhabo uz. Sog'inib intizor kutib turganda onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Har zum xavotirda soatga qarab, har kun duosida omading so'rab, gohida pinxona sog'insa yig'lab, onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? O'zing uchun yelib baxtingni topding, do'stu oshnolarga vaqtingni topding, shu kunlarga yetib qadringni topding. Onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Nogahon bolangga bir ozor yetsa, ko'zingga dunyo tor kuning bo'lar tun. Sen deb tunlari beorom o'tsa, onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Onasi qololmay darddan qutqarib, mozorga borarlar gullar ko'tarib, mehrga zor bo'lib qolibdi qarib. Onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Mana shu kunlarda bir o'ylab ko'rgin. O'zing uchun olding qancha zo'r kiyim, aytgin, onang uchun ne qilding do'stim? Bir marta qo'ng'iroq qildingmi bugun? Yo'lsiz qolib ketsang yo'l topiladi, dilingga bir dildosh dil topiladi, qo'y o'sha boylikni, pul topiladi. Onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Ahad Qayum so'zi og'ir botmasin, onalarning umri g'amda o'tmasin, mehr quyoshlari bevaqt botmasin. Onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun?